Aynon. Doktor. Yaxshimisiz? Qaynonam qanday, doktor? Ahvol og'ir, aka. To'shakdan turolmaydigan bo'lib qoldi. To'shakdan turolmaydigan bo'lib qoldi. Yig'lamang, yig'lamang. Endi nima qilamiz, doktor? Endi nima qilamiz? Endimi? Xudo sabr bersin, aka. Ey Xudo. Hazillashdim, aka. Ah, Qaynanangiz olamdan o'tdi. Xudoga shukr. Oh. Boshi boshlanmasmi doktor? Nima qilar ekan dedim-da, aka. Mayitni qachon olib ketsak bo'ladi, doktor? Ha, mayitnimi? Bugun olib ketsangiz bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, doktor, rahmat, rahmat. Mana uni olib qo'yasiz, doktor. Shart emas edi, lekin mayli, mayli. Rahmat, aka, bo'pti. Mayli endi, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Yaxshi boring, bo'pti. Ya, Salomatingiz qanday? ha, kuzatib qo'ymaysanmi katta yo'lga? Qaqa? Ha, katta yo'lga kuzatib qo'ymaysanmi endi? Yo'q, Siz ham uydan chiqib bo'pti, kuyov deyishga kirib ketasiz-ku endi, ariyman. yo'q, endi kuzatib qo'y. Hurmat yo'qmi endi qaynotada? Qaynota. Ha, Shunga chiqasiz, aha, chapga, aha, trassadan o'tasiz. aha. To'ytepaga, aka, deysiz. Hech odam bo'lmading, odam bo'lmading. Mayli, qolaver, mayli. Battal bo'ling. Siz ham eshikdan chiqarib olib, bo'pti deysiz, taq eshikka qo'yasiz, indamaymiz. Yes. 中国 Chinese 中国话 Chinese Xitoyda qaynona nima deydi, qaynona? 婆婆。 Oho. 哎。 Bu emas bo'ldi, bu qaynataga telefon qilaychi. Va assalomu alaykum, qaynata, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, kuyov, qalaysan? Ha, bu issiq qanday bo'lyapti sizlar tomonda? Ha, issiq 45 ga chiqyapti. U qizingizni berishga beribsiz-u, bir konditsioner ham qo'shib bermabsiz yoniga, qaynata. Konditsioner, sendan boshqa tashvishim yo'qmi? Bilganimda sizga emas, shaytonga turmushga chiqqan bo'lardim. San jinnimisan? Aka singil turmush qurmaydi.